Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh. Askarimiz obunachilari, shu novvosimiz sotiladi, tozaqonli Greenford akalar. Gibridmi shunaqa xullas kalom. Shoxlari shu 2-3 santimetr bor, 3-4 santimetr. Bo'ylari 1.25, 1.20 plus akalar. Etlari baland, примерно 400 kilo atrofidadir, balkim 350 tepasida mana. Tepalari akalar. Novvos. Mana orqa boshlari. Aybi nuqsoni yo'q akalar. Xo'jalikdan mol akalar. Chorvani moli. Ana akalarim novvosimiz. Narxini akalar 26,5 million xayri bor deyilyapti. Eti zo'r oma, rasa baqiydigan akalar. Bo'ybastlari ham vashim zo'r akalar. Hisobini chiqarib nomerlar qoldiramiz. Xudo xohlasa shunaqa tozasidan baqaman deganlarga akalar tavsiya qilib qolamiz. Aloqaga chiqaveringlar. Xudo xohlasa mana sog'lom vaksinalari bo'lgan. Xudo xohlasa olib baraka topadigandan akalar. Bilasizlar, bular kiloga og'ir o'tiradi, balkim 400 kilodir, balkim 350 tepasidadir akalar. Hisobinglar chiqarasizlar. Bularda o'zi bunday 1 metrligi ham 20 million tepasida o'lyapti.